Bugun Jaydari hamda yovvoyi quyonlarni xonaki usulda parvarish qilishga bo'lgan qiziqish anchayin pasaygan. Yirik jussali quyonlar esa mana bunday gigantlar va velikanlar bo'lib hisoblanadi. Agar sizning xonadoningizda mana bunday quyonlardan biri bo'lsa, bilingki, ko'pi bilan bir oy ichida siz uni eplay olmaydigan darajaga kelasiz, chunki quyonlar tabiatan serpusht hayvon bo'lib hisoblanadi. Shunga qaramasdan noyob zotlarini parvarish qilish oson kechmaydi. Har yili tashkil etiladigan xalqaro ko'rgazmalarda esa quyonchilik borasida seleksiya ishini muvaffaqiyatli uddalagan qiziquvchilarning mehnati munosib baholanadi. Mana bu suratlar nafaqat quyonchilar, balki istalgan internet kuzatuvchilarining hayratini oshiradi. Bu suratlar quyonchilar biznesini rivojlantirishga ham yordam beradi. Yaqin kunlardan beri esa mahalliy foydalanuvchilar ham gigant quyonlar bilan tushgan suratlarini tarmoqqa joylashmoqda. Ana shunday mashhur quyonlardan biri toshkentlik Hasan Mamajonovga tegishli. Ha, shu internetda mashhur bo'lgan quyonlar shu gabarit, ya'ni o'sha jussasi yiriklikda, quloqlari kattaligida, bellari, oyoqlari yirikligida dunyoda eng katta quyon sanaladi. 400 ming so'mdan 800 ming so'mgacha bor bolalari. Aholi xonadonlarida quyon asosan go'shti va mo'ynasi uchun boqiladi. Undan ziyod turlari mahalliy qiziquvchilar tomonidan chatishtirish yo'li bilan yo'qolib ketishdan saqlanmoqda. Quyonchilikni rivojlantirish bo'yicha alohida dasturlar qabul qilinyapti. Kredit mablag'larini olishda imtiyozlar berilyapti. Shunga qaramasdan hozirgacha quyon go'shti yetishtirish sanoat darajasiga chiqqani yo'q. Chunki go'shti uchun boqiladigan quyon zotlari zaxirasini shakllantirish bu yurtimizdagi yangi tarmoqlardan biri. Xorijdan keltirilgan zotlari har doim ham iqlim sharoitiga moslashish bilan bog'liq murakkabliklarga dosh bera olmagan. Hali quyon unaqa ko'p emas. O'shanga mana tayinlanyapti hozir. Mana viloyatlarda, Andijonda, Xorazmda, Namanganda uje quyon fermalari ochilgan, katta-katta. O'shalarga polni quyonlarni yetkazib beryapmiz hozir. Bizaga o'xshagan mini fermalar, katta fermalar bizaga buyurtma beradi. Misol uchun Kalifornitskiyni bolasidan 40 ta yoki Burgundskiydan 50 ta, Poltavskiy, o'shalarga biz quyonlarni mana mashinada ko'paytirib yetkazib beryapmiz. Asli kasbi shifokorlik bo'lgan Farrux Shamsiyev quyonchilikni rivojlantirish faqatgina ma'lum bir tadbirkorlik subyektlariga bog'liq emas deydi. Chunki har qanday quyon boqayotgan odam hech bo'lmaganda 5 yilda bir marotaba boqayotgan quyonlarining irsiyatini o'zgartirib borishi va chatishtirish orqali yangi zotlarni olishi kerak. Shunda o'zaro qilingan hamkorlik tufayli quyonlarning ettorligi va o'rtacha umr ko'rish ko'rsatkichi ortib boradi. Hozirlar faqat bu rangni ko'ryapsizlar, bizda shunaqa ranglar bor, mana Kalifornitskiy. Yuzligi dog'lari, quloqlarini kalta uzunligi, biz quyonlarni qo'shib bir-biriga o'sha zotlarni chiroyliklarini chiqarishda maqsad seleksiya qilish. O'sha eng odamni quyon boqqanda mazza qiladigan joyi o'sha joyida. Biznes qilish maqsadida quyonni o'zi boshlamaganmiz. Asosiy, eng asosiy maqsad qiziqishdan bo'lgan. Quyon yemish tanlamaydi. U daraxt shoxlari va ildizlari bilan ham yaxshi oziqlanadi. Xonadonida hech yo'q bir juft quyon boqqan odam parhezbob go'shtni butunlay sotib olmasligi ham mumkin. Har qanday fikr moddiylashadi, muhimi esa insonning qilayotgan ishiga nisbatan qiziqishidir. Agar qiziqish va intilish bo'lsa, har qanday mashaqqat o'z-o'zidan ortga chekinadi. Agar sizda ham qiziqish bo'lsa, bevosita quyonchilik bilan shug'ullanib, yaxshi natijaga erisha olishingiz mumkin. Elyor Guruglyev, Doniyor Murodov, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun.